qiziqarli voqealar, aholini qiynab borayotgan muammolar va xalq orasidagi qahramonlarni yoritib boradigan Muxbir Xomidov YouTube kanalimizga obuna bo'ling va kuzatib boring. So'nggi vaqtlarda Samarqand viloyatining shahar hududlarida, xususan Samarqand shahrida kunning ma'lum bir qismlarida vaqti-vaqti bilan tirbandliklar yuzaga kelyapti. Bu esa haydovchilar va transport vositalari xizmatlaridan foydalanadigan yo'lovchilarga noqulayliklarni keltirib chiqaryapti. Rezoldan to'xta boshlangan. Bu yo'llarda skor ham qiynalib qoladi. Hozir agar mana shu yo'lda probka bo'lmasa, biz qancha vaqtda chiqib ketgan bo'lardik? 5 minut 6 minut ko'p bo'lsa 10 minut akajon, probka o'zingiz aka o'tiribsiz akajon. Ya Harkun, Harkun. Va как его? Ахумбабаев. Да Адбискига вообще невозможно юришка. Миллион там умла. Ана кеча ана как его Октябрьскига у него еды, пробка еды. Миллионнан олдым бита кышчаны вокзалга билети бор экан. 6-ю 15-ке деди. Йыгла борды. 200 гол борды. Иложи йок. Успет кылды ми йокмы худо билади өзү билади энди. Авалдан шунакамы Самарканд шахрында ёки бу Ha mana shu bir qaki bu 1 yilni ichiga shunaqa вообще bardak bo'lib ketyapti. Yakshanba kuni yaxshi. Endi yakshanba kuni ham yaxshi deb bo'lmaydi aslida. Nisbatan yaxshida. Asosan dushanba kunlari ertalab umuman yurishni iloji yo'q. Ertalab mana pek vaqtlari, pek chas pek deydi. Ertalab hamma ishga kelayotgan va tushlikka chiqayotgan, kechga uyga qaytayotgan vaqtlarida juda ham tirband bo'ladi. O'zi Samarqand shahrining ichida narx 5000 so'mda. Mana shu tirband bo'lgandan keyin o'sha taksichilar ham aytadi. U yoqqa o'tkunimcha ancha vaqt o'tadi hozir tirbandlikdan, probkadan. O'sha uchun 5000 bo'lmaydi yoki 15000 yoki 10000 berasan deydi. Albatta narxga ta'sir qilyapti. Samarqand viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmatining bizga bergan ma'lumotiga ko'ra, bugungi kunda viloyat bo'yicha jami 426672 ta transport vositalari ro'yxatga olingan. Ulardan 383059 tasi yengil avtomobillar, 29443 ta yuk mashinalari, 2392 tasi esa maxsus avtomobillar, 2940 tasi avtobus va 5073 tasi esa mototransport vositalari hisoblanadi. Samarqand shahar hokimligi axborot xizmati rahbari tirbandliklar bilan bog'liq holatga munosabat bildirdi. Yil boshidan buyon Samarqand shahridagi 10 dan ortiq ko'cha, ya'ni 20 ga yaqin asosiy yo'llar ta'mirlanyapti. Asosiy ko'chalarda aytadigan bo'lsam, Rudaki va Bo'ston saroyi ko'chasi, shuningdek Ferdavsi ko'chasi bor, O'zbekiston ko'chasi bor, shu ko'chalar ta'mirlanyapti, ishlar davom etyapti. Mana shu tirbandliklarga mana shu ko'chalarni ta'mirlanayotganligi ham sabab bo'lib turibdi. Shu ko'chalar ta'mirlab bo'linadigan bo'lsa, xudo xolasa shu tirbandliklar biroz kamayishi mumkin. O'ylaymizki, Samarqand shahrida qurilishlar yakunlangach, tirbandliklar kuzatilmaydi. Abdunosir Hamidov, Mehriddin Mahmudov, Millar dasturi uchun Samarqanddan.